Hozirgi kundagi insonlar qandaydir bir tabletka bo'lsa-da sehrli, hamma kasalliklarimni davolasa yoki yoshartirib qo'ysa degan orzu xayollar bilan yuradi. Aslida bunini tagida turgan bitta meva haqida bilmaydi. Bu meva zamonlar bilan isbotlangan. Rumda, qadimgi Rumda jangchilarni jangga ketishdan oldin berilgan, kuch bo'lishi uchun, yoki Forsiyada kasallarni tezroq tuzalib ketish, oyoqqa turish uchun berilgan. Hozirgi kundagi ilm bilan isbotlab berilgan, tarkibida tanin, mineral, vitaminlarga boy bo'lgani uchun kerak bo'lsa o'rta og'ir, og'ir kasalliklarni davolashda ham judayam zo'r natijalarga erishsa bo'ladi. Bu mevani bir kunda bir mahal bir oy iste'mol qilish qondagi qand miqdorini tushiradi, qalb, yurakni tinchlantiradi va judayam ko'p kasalliklarda, yallig'lanish deysizmi, qon bosim deysizmi, shunaqa bir turli xil kasalliklarda davolanishda keng qo'llaniladi. Bu meva borku, o'zimizni anor bo'ladi. Bor yo'g'i bir kunda bir mahal bir oy yeng, o'zgarishni o'zingiz ko'rasiz. Siz bilan doktor Kamilov. E'tibor uchun rahmat.